Assalomu alaykum, jurnalisti va kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bugun 16-sentabr, Milliy teatrning ustoz san'atkori, xalqimizning atoqli va ardoqli ijodkori, o'zbek teatr va kino san'atining yorqin namoyandasi, O'zbekistonda xalq artisti Zuhra Ashurovaning tavallud tayyomi. Ayni damda Munis onalar siymosini fayzga to'ldirib talqin etib kelayotgan aktrisamizga uzoq va mazmunli umr, sog'lik salomatlik, bisyor rizq nasiba, oilaviy tinchlik halovat, ijodiy baraka tilaymiz. Farzand va nabiralaringiz qurshovida keksalik yoshini hurmat e'zozda ko'rib yashang. Repertuaringizning shoq asarlar bilan boyitsin, badiiy jozibali obrazlar bilan jilvalansin. Qalbingizdagi neki go'zal orzu-havaslaringiz, ezgu niyat-istaklaringiz bo'lsa, bari ijobat qilsin.